Olam go'zal. Ba'zan biz ko'chaga chiqamiz va shunchaki bundan rohatlanamiz. Lekin boshqa hollarda biz dasturchi bo'lganimiz uchun barchasini dasturlash yoqadi. Biz ko'chaga chiqamiz, ko'rganlarimizdan ilhomlanamiz, keyin bizni o'rab turgan olamni dasturlash uchun uyimizga shoshamiz. Bu daraxtdan tushayotgan barg, quruq o'rmonda yonayotgan olov bo'lishi mumkin. Biz barcha narsalarning modelini dasturlashimiz va buni bu yerda Khanakadzimida JavaScript, Processing.js va biroz matematikadan foydalangan holda amalga oshirishimiz mumkin. Tabiiy modellashtirish haqidagi bu kursimizda narsalar real olamda nima uchun aynan shunday ishlayotganligi haqida fikrlaymiz. Keyin esa ularni kodga o'tkazish ustida bosh qotiramiz. Biz ko'plab oddiy holatlarni yaratamiz, chunki real borliq murakkabliklarga to'la va modellashtirishga erishish uchun bunday qiyinchiliklarni yaratishimiz shart emas. Va albatta, kompyuterlarimiz faqat shunday muammolarni yecha oladi. Dasturchi har safar tabiatni modellashtirganida u 100% o'xshashlikka erisha olmaydi. O'ylaymanki, biz brauzerda bajarishimiz mumkin bo'lgan narsalardan haqiqatan ta'sirlanasiz. Biz tasodif haqidagi suhbatdan boshlaymiz. Siz ehtimol bu texnikadan o'z dasturlaringizda foydalanasiz. Keyin esa shovqin, uni murakkabroq shakli, biz ulardan olamda obyektlarning harakatlanishini modellashtirishda foydalanishimiz mumkin. Masalan, kimdir o'rmonda adashib qoldi, lekin ko'p obyektlar tasodifan harakatlanmaydi. Keyin biz fizika darsida o'tgan vektor yoki kuch tushunchalarini kiritamiz va dasturda kuch yoki obyekt tezlanishi uchun ularni atrofidagi narsalar turtishi, tortishi va itarishiga asoslanib, uning qanday qo'llanilishini ko'rib chiqamiz. Harakatlanish vaqtida obyektlarimiz o'z o'qi atrofida aylanishi uchun trigonometriyani yodga olamiz va shartli tezlanish uchun formula o'ylab topamiz. Biz shuningdek haqiqatdan gipnoz qiluvchi mayatnik va to'lqinlar kabi narsalarni modellashtirish uchun trigonometriyadan foydalanishimiz mumkin. Nihoyat zarralar tizimini yaratamiz. Ko'p obyektlar shaxsiy hossalari va tizimning hossalariga mos ravishda birgalikda harakatlanadi. Bu juda qiziqarli emasmi? Tayyormisiz? Siz osmonga doppingizni otib, bu doppini qanchalik tez dasturlay olishingiz haqida o'ylayapsizmi? Men bu hisni bilaman va siz unga sho'ng'ishga deyarli tayyorsiz. Oldin Daniel Schiffmanga katta salomimni yetkazmoqchiman. Daniel New York universitetida tabiiy modellashtirish bo'yicha kurs o'tuvchi professor. U natureofcode.com saytida bu haqida kitob ham yozgan. U bu kitobni litsenziyalashtirgani uchun biz uni JavaScriptga o'tkazib, Khanakadzimiga o'tkazishga erishdik. Shunday ekan, barchasini siz shu yerda o'rganishingiz mumkin. Shu bilan birga yo'l-yo'lakay dasturlashda davom eting. Danielning kitobi bo'lmaganda bizda bunday qiziq kurs bo'lmagan bo'lar edi. Hozir tayyorlaning, o'rnating va modellashtiring.